Assalomu alaykum hammaga. Ro'zani Ramazon oylaring bilan hammani tabriklayman. Sag'i odamlardan bitta iltimosim bor edi. Men ayam shu yerda operatsiya bo'lib qoldilar Rossiyada. Oshqozonlarda kista bor ekan. O'zi avval ham operatsiya bo'ldilar. Yana shu oshqozonlarda operatsiya bo'ldilar, hozir doktorda. Biz Lubniskiyda turamiz. Dayum. Hozir Lenina bolnitsasida yotibdilar. Shunga bizga yordam kerak. Har kuni bizdan nima so'rayapti hozir reanimatsiyada. Bir hafta bo'ldi shu. O'ziga kelmadi. Umum organizmi kuchsiz deyapti doktor. Dori ukol qo'ysa qabul qilmayapti ekan organizm ayamdi. Biz hozir bizdan nima so'rayapti doktor? Har kuni 650 so'mga pampers olaman. Pulonka olaman. U kishi 1000 necha rubl g'ulajni ham so'radi kechada olib bordim. O'zim 800 so'm pul uchun ishlayman. Hozir ish yo'q, 2 oy bo'ldi. Uydaman. O'zim nima Hadrabotga qilib yuribdim, maska tikib o'tiruvdik. Unga produktda qilib o'tiruvdik. Yam bilan. Har kuni bizdan shu pampers narsa so'rayapti. Hozir doktorga pul berish kerak ekan. Unda bir so'm pul yo'q. Yaxshi odamlardan so'rab qolardim bizga. Yordam bersin deb. Ayam, men, singlim turamiz. Ruski bilmaymiz. Doktor nima degan tushunmayapmiz. Bitta ruski tushunadigan erkak bilan nima. Biz nimamiz bilan bordik. Erkak kishi bilan tushunadi ekan. Ruschani biz ruscha tushunmaymiz singlim bilan. Bordik, gaplashdi. Umuman ahvol og'ir deyapti. O'ziga kelmadi hali. Reanimatsiyadan chiqqan yo'q, bizni kirgizmayapti reanimatsiyaga. Reanimatsiyaga kirgizmayapti, palataga ham olmadi hali. Ahvollari juda ham og'ir. Iltimos, saqiy odamdan yordam beringlar.